Keyingi videoda sushi bering. Xo'p, bo'ladi. Sizlar ham menga o'xshab yomon sushi yaxshi ko'rasizlar. Yaxshi ko'rsangiz, bitta like bosib yuboringchi. Voy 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 voy. Buni hammasini yeb bo'kib bo'lmasam bo'ldi. Lekin man palkada yeyolmayman, qo'lda yeb tashlayman. Bismillah. Yomon shirin ekan. Wasabisi achchiq emasmikan? Issiqqina ekan. Man O'zbekistonga kelganimdan beri sushi yemagandim. Lekin O'zbekistonda ham juda ham zo'r qilishar ekan. Hamda joylari ham zo'r ekan. Oilaviy kelib mazza qilib yeb ketsanglar bo'ladi. Manzillari Beshadi. Sushi Panda kelaverasizlar.